Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kırgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Azizlar, qadimdan İnsanlar tirik yürüp harakette bulgarlar, dert çekişi, bemor buluşu, nahuş buluşu bar narsa. Issiq jon bar ki, ana şundoq nahuşliklar yetişi, bu oddiy bir hakikat. Mazkur nahuşliklarını, bemorliklarını davolashda turlicha uslublar qo'llangan. Ana shu uslublardan ba'zi birlari non-an'anaviy uslublar deyiladi. Bunda har xil ilmsiz odamlar kishilarni davolashni da'vo qilaroq ularni vaqtini, pulini, umrini, sog'lig'ini zoya qilishga hissa qo'shishadi. Qadimgi kitoblarimizda bularni bir necha turlari eslab o'tirgan. Misoldan bir turini shavaza deyiladi. Shavaza degani bizda baxshilik qilish. O'rislarda sharlatan deydi. Uni buni urushtiradida asosi yo'q narsalarni har xil harakatlarni qilib, bu narsalarni ichirib, bu narsalarni sepib, boshidan olovni aylantirib, ana jin o'rab olgan ekan sizni haydab vordim, undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, endi yaxshi bo'lib ketasiz deb odamlarni boshini aylantiradi. Ba'zi bir odamlar bir kun yarim kunlik noxushlikdan keyin o'zi Alloh shifo berib, yaxshi bo'lib qolsa ham haligindan yaxshi bo'ldim deb yuraveradi. Ikkinchi mana shularni turini arab tilida nashra deyiladi, yoziltirish. Bu ko'proq jin bilan bo'lgan muomalalarda shu gapni aytadi. Jin endi birovga tegsa, uni demak yozilishini bekor qilib, tirishtirib qo'ygan, nima bo'lgan bo'ladi-da. Haligilar o'zlarini qilig'ilarini qilib, biz yozdik buni deydi. Shuning uchun kasal bo'lgan odamni ko'pchilik eski odamlar tuzalib qoldingizmi, o'rniga yozilib qoldingizmi deb so'rashadi. Hozir ham bor bu narsa. Xuddi mana shu nashra so'zidan olingan. Yana bir turi azayumxonlik deyiladi. Azayumxon degan tushuncha bor. Bu azimatdan olingan bo'lib, qasam ichish ma'nosini bildiradi. Ya'niki ular o'sha Sulaymon alayhissalotu vassalomning davrlaridagi shaytonlardan qasam ichib, nima ruxsat olgan u odamlarni o'shalardagi qasam bilan davolayman degan demak da'vo bilan chiqib, odamlarni boshini aylantirishadi. Tilsim degani bor. Bunda turli shakllarni chizib, odamlarga eritib, ichirib, narsalar qilib, u ham davolashni, da'vosini qiladi. Shunga o'xshash yana boshqa bir qancha uslublar bor. Endi o'shalar ham yetmagandek, hozir yangi zamonga kelib, yangichalari chiqib ketdi. 90-chi yillarda ekstrasens deganlar chiqdi. Odamlarni qo'lini bunoq qilib, narsalarni gapirib, ruhiy ta'sir o'tkazib, musiqani qo'yib, qo'llarini aylantirib, boshlaridan nima qilib davolayapman deb. Shu darajaga yetdiki, televizorda odamlarni to'plab katta-katta zallarga to'plab olib, televizorga olib berib, davolashni da'vosini qildi. Kasperovski degan chiqdi, Chumak degan chiqdi, yana bir nechtalari chiqdi. Minglab odamlar bir joyga to'planadi. U kelib sahnaga chiqadi. Televizor olib berib turadi. Keyin gapirtiradi. Masalan, 5-10 ta odam chiqib, "Men yura olmasdim, oyog'im bukilib
qışayıp qalganida sizni siyani sizga kelgandan keyin mana hozir yuryapmanda bu yurib bu yoq bu yoqqa ko'rsatadi. Hamma og'zi ochilib qoladi. Yana bittasi uyidi bu yerdi deydi. Har xil demak holatlarni haligi davolandim deganlar chiqib odamlarni ishontirishadi. Hamma ishonib bo'lgandan keyin endi deydi davolash seansimizni boshlaymiz deydi. Chiroqlarni o'chiradi. Haligi odamni sal bo'shashtiradigan musiqani qo'yadi. Keyin mana ko'zlaringizni yumyapsizlar, u bo'lyapti, bu bo'lyapti desa odamlar ko'z yumib har xil harakatlarni qilishni boshlaydi. Yiqilib tushganlar bor, o'zidan ketib qolganlar bor, ko'zi yumilib ochilmayotganlar bor, hammasini televizor ko'rsatib turadi. Ana televizorda o'tirib televizor ko'rayotganlardan ham shunaqa bo'lganlari bor. Ana shunaqa nimalar juda keng tarqadi. Bizi Toshkentga ham kelgan. O'sha Kaspirovski degani men bilan uchrashaman degan ekan odamlar kelgansiz, men uchrashmayman bilan. Bu hammasi qalbaki narsalar. Agar bunaqa bo'lsa dunyoda bemor odam qolmas edi. Odamlarni vaqtinchalik aldashdan iborat bu narsalar. Men u bilan ko'rishmayman, bilganini qilaversin. Mana hozir Kaspirovski ham yo'q, seans ham yo'q, odamlarni kasali tuzalgani ham yo'q. Haridaqa odamlarni vaqtinchalik aldash, davoladim degan da'voni qilib pulini olish, vaqtini olish, xarajatini ko'paytirishdan boshqa ish emas. Yana shu bilan birga hozir biz o'zimizni ishimizda Kaspirovski ham yo'qda qolsin, Amerikaga ketibdi, chumagam yo'qoldi. Lekin o'zimizda hozir shunaqa da'vogarlar bor. Men farishtalar bilan gaplashyapman. Kelib farishtalar meni odamlarni qaysi birini kasali qanaqaligini nimasini aytib beryapti degan da'vo qilib odamlarni davolayman deyotganlar bor. Bir yigit menga yozyapti. Onamning oyog'i kasal bo'lib qoluvdi, bir ayol bor ekan, obardik. Obarib u ko'rib boshini ushar ekan, yelkasini ushar ekan, oyog'ini bu yog'ini ushab chiqib turing. 20 minutdan keyin kelasiz deydi ekan. Hammaga shuna qilar ekan. 20 minutdan keyin aka 15 ta odamni olib kirib hammasini o'ng yon boshiga yotqizar ekan. Ustidan hammasini oq mato bilan o'rab qo'yib, hozir jim yotinglar, o'zingizlarga shifo tilab yotinglar, meni odamlarim kelib sizlarni operatsiya qiladi deydi ekan. Keyinana kim ma'lum bir muddatda nimalandir qilsa qiladi, odamlar o'ranib yotibdi, boshini o'rab olgan. Hammasi keyin turinglar deydi ekan, bo'ldi. Yana bir haftadan keyin yo falon vaqtdan keyin kelasizlar. Ilojini boricha odamlar ko'proq kelsa ko'proq tushadi. Haligi odamlari kim, qayerdan keldi, nima oldu, uni birov ko'rmaydi, bilmaydi, eshitmaydi. U aytadi o'zi. Shu odamim bor, bobolarim bor, palonim bor deganlarning hammasini jin urgan bo'ladi. O'sha jinlarni odamim deb olgan bo'ladi. Ular davolash qobiliyatiga ega emas, balki ularni davolash kerak o'zlarini. Lekin ular odamlarni aldab pulini olyapti, vaqtini olyapti, sog'lig'iga zarar yetkazyapti. Bir yigit yozyapti. Men deydi, shunaqa o'zimni noxush his qiluvdim. Bir ilgir degan ishni qiladigan ayol bor ekan, bordim. Odam ko'p. Oldiga kiruvdim. "Ha, senga issiq sovuq qilishibdi, u bo'pti, bu bo'pti. Hozir men seni davolayman" dedi-da, nima qilsa qildi. Og'zimdan deydi, 8 ta no'xatdek, no'xatdek tuguni bor, ilmi amal qilingan nimani? Ipni tortib oldi 8 ta. Yana 8 marta kelasan, bunaqadan 8 ta bor ekan seni ichingda dedi. Deb menga yozyapti. Men aytdim, "Ey sen qara, no'xatdek 8 ta narsa ichingdan chiqqanda bilmabsan-u. Ichingga qana qilib kirib qoldi uni? O'ylamaysanmi?" Kimni og'izdan nafaqat no'xatdek narsa, qilni ham torsa og'ziga bilinadi. Bu juda og'iz hassos narsa. Nima qilgan u? Og'zingni och, ko'zingni yum degan. O'zining qo'lidagi narsani soptirib olgan. Aldamchilik. 8 ta no'xatdek bor, bitta ipga chizilgan narsa emish, ichidan chiqibdi ekan bu bilmaydi. Biroq sehr qilib uni ichiga kirgizib qo'ygan, uni ham bilmagan. Yana 7 tasi qornida turibdi, uni ham bilmaydi. Odamlar shu darajada sodda. Shu darajada sodda. Men bir kuni bir suhbatda uyimga kelishib, odamlar so'radi, tushuntirdim, bular aldamchilik bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Xuddi bular ana sirkni qiziqchilariga o'xshaydi. Sirkka bir odam 2 marta ketma-ket kirsa, qiziqchini nimasini bilib oladi, hilanayrangina. Chunki 2 marta takrorlanganda ko'rinib qoladi. Dedim, Yangiyo'rga borib, bittasini oldiga kiribdi bittasi.
oturup bir adamlar kirip çıkkandan keyin yana bekinip qaptı da ikinci kirganda ham qarab bilib qaptı. Keldi oldimga qaytib aytganingiz to'g'ri ekan. O'sha siz aytganingizni qildim men. Ikkita guruh kirganda bir-biridan kirdim, bekinib qoldimda chiqmay turdim. İkincisi kelganda o'sha birincisiga nima qilsa shuni qilyapti, ko'rinib turibdi qallobligiga. Deb menga aytib ketdi. Ana shunga o'xshagan narsalar juda ko'p. Turli tuman. Har kim o'zi o'ylab chiqarib olgan. Odamlar bechoralar ishonaveradi. Boraveradi, qatnaveradi. Bu yoqdan sog'lig'i ketaveradi, puli ketaveradi, vaqti ketaveradi, yotaveradi. Saudiyalik bir hamshahar ketib qolgan odam aytayapti. Bittasini rosa maqtab viloyatda ekan olib borishdi. Endi maqtovda nimasi yo'q. U borguncha u odam shu odam menga qo'lini tegisa yaxshi bo'lib qolaman degan niyat bilan borgan. Ko'ribdi, yaxshi ko'rib o tomirini ushabdi, o'qibdi, buqibdi, qoyil endi aytibdi. Uni buni bo'lgan bo'lmagan narsalarni qilibdi-da, chiqayotganda mana shu suvni ichib oling deb rikotta piyoladan deydi, suyuqli berdi deydi. İçib oldim, keldim, Toshkentga kelgandan keyin bir yarim kun, bir kun o'tgandan keyin butun yangi odam bo'lib qoldim deydi. Baquvvatman, charchoqni bilmayman, o'zimni xush sezyapman. Umuman boshqacha odam bo'lib qoldim deydi. 1-2 kun shunaqa bo'lib ketdim deydi. Borib 3-4 kundan keyin yana avvalgi holiga kelib qoldim deydi. Keyin yana bir imkonini qilib kelib yana boribdi. Borib aytdiki, shunaqa mashinada shunday ishlar bo'ldi. Xo'sh, nima bu sabab? Ana u nimalarda surishtirib mahkam turibdi, aytmasangiz ketmayman deb. Oxiri yana keyin majbur bo'libdi. Haligi suyuqlik odamni baquvvat qiladigan aptekadagi dori ekan. Olib uni suyuqlik qilib qo'yar ekanda hech bilmaganda mana uni ichib oling deb qo'ysa, odam bir ikki kun borib yaxshi yursa, haligi tabib dorisi menga foyda qildi, zo'r bo'lib qoldim deb o'ylar ekan. Mana shunaqa. Odamlarimiz shunga ayg'atanishyapti. Men avvallari ham aytdim, mana shu may oylaridan avvalroq Rossiyani tibbiyot bo'yicha mas'ullaridan bittasi aytdi. Bizi Rossiyada shu ekstrasenslar, mana o'sha sharlatanlar kaldun deyapti, ularni sehrgarlari, palon pistonlarga rossiyaliklar bir yilda 30 milyard dollar sarflashyapti deydi. 30 milyard dollar sarflashyapti. Biz tibbiy xodimlar kasalga qarshi kurashni o'rniga shular bilan kurashib halok bo'lyapmiz deydi. Qo'limizdan hech narsa kelmayapti deydi. Ana İslam bunu 1500 yıl oldin hal qilib qo'ygan. Bunaqa narsalar bittasi o'tmaydi. Bemorlik insonda bor narsa, buni tib bilan muolaja qilinadi. Tibbiyot bilan muolaja qilinadi. Dardni tushirgan Alloh davosini ham tushirgan. Davosini tibbiyot orqali izlash kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari shuni qilganlar. Ummatlarini shunga buyurganlar, ana o'sha ishga amal qilib musulmon ummati sog'ligini yaxshilagan, dardini davolagan, ana bunday bid'at, xurofat bo'lmag'ir har xil narsalardan chetlanib, ilmiy, ma'rifiy asosda sog'ligini, demak, saqlash, davolash, yaxshi bir yo'lga qo'yishni dunyoda eng go'zal misolini namoyon qilgan. Kasal borki tib bilan davolanadi. Tibni tabiblar o'zlari o'rganishadi. Mana hozir tibbiy muassasalar ochilgan, ta'lim beradigan muassasasi bor, tajriba o'rgatadigan muassasasi bor, davolaydigan muassasasi bor. Mana shular vazifasi, shularning haqqi mu'min musulmon banda ana shularga borib ilmiy asoslar davolanishi kerak. Ana undaqa bo'lgan bo'lmagan, jin urgan, aqlidan ozib qolgan boshqalarga borish bu musulmon odamga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi. Ana mana shu narsani biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Shuning uchun musulmon, demak, dini musulmonlar jamoasini o'zini sog'lig'ini, xizmatini qiladigan kishilarni tarbiyalab, voyaga yetkazib, ularga kerakli asbob-anjomlarni olib berishni farzi kifoya qilgan. Farz bu. Har bir jamiyat o'zini sog'lig'ini o'ylash kerak. Sog'lig'i uchun nechta tabib kerak? Nechta hamshira kerak? Nechta shifoxona kerak?
neşte sağlık ne saklaş boyuca oku yurtu gerek. Hammasının hesabını kılıp şu cemiyetke yeterliğini koyuş gerek. Ana oşandan cemiyetini pulüden aladı. Biz hazır hammamız sağlık sağlığını tolayımız. İş hakkımızdan ap kalınadı. Bu cemiyetinin özünü kelişi ve asası da bugün. Doğru kılın gel. Nihayette yakışın arsa. Çünkü cemiyetke sağlık kadımları gerek, sağlık muasseseleri gerek. Bu mesela adamlar bimar bulup tüzelmezden cemiyet halaketke uçuraydı. Ana haligi halkını bergen imtiyazıdan faydalanıp, pulüden faydalanıp, kurgan muasseseden faydalanıp, tabiplikini örgengeller, endi halkını sağlığı için kaygırış, onların her birini başıge farz buladı. Eğer o şey tıbbi kadımlar, tıbbi muasseseler dengeselik kılıp, bir itibarlık kılıp, halkını sağlığı doğrusu da vaktide kaygırmasa, hemen arsanı yoluna koymasa, onlar Allah'ını aldı da günahkar buladı, vatandaşları aldı da cinayetçi buladı. Şeriatın hükmü şu. Adli fukaralar hale gidek, özünü demek aile giden nüme beredi, sağlık beredi, başka beredi, balasını o baradı, özü baradı, hammasi müracaat kıladı, sağlıkını halk özü demek birgelikte taşvişini kıladı. Avvala keserge çelinmeslik çağrıları körüldü. Keyin kasal bobkası onu davolash choralari ko'riladi va boshqa holatlar ko'riladi. Aytaylik endi birov o'zini noxush sezdi, sog'lig'i joyida emasligini bilib tabiblarga bordi. Tabiblar uni ko'rdi, tahlil qildi, har xil apparatlarga solib ko'rdi, "Yo'q, siz sog'siz, bunaqa kasal yo'q" dedi. Ana o'shanda endi dam degan, dam solish degan narsa keladi. Avvalo şeriat bo'yicha her kim o'ziga o'zi dam soladi. Her kim o'ziga o'zi dam soladi. Sog'lig'i vaqtida solib yuradi. Sog'lig'i vaqtida sog'lig'ini saqlash ma'nosida Allohdan o'zi tilab o'ziga o'zi dam solib yuradi, ehtiyot bo'lib yuradi. Turli iflos kuchlar, jinlar, shaytonlar bor bo'lishi ehtimol bo'lgan joylarga yaqinlashganda Allohdan panoh tilaydi. Misol uchun tahoratxona. Tahoratxonalar odatda nopok joylar bo'lganligi uchun o'sha yerlarda iflos kuchlar bo'lishi bor. Shaytonlarning bir turlari bo'lishi bor. Shuning uchun mu'min musulmon odam qachon bo'lsa tahoratxonaga kirganda oldin chap oyog'ini oldinga qo'yadi. Nopok joylarga kirganda oldin chap oyoq oldinga qo'yiladi. Pok joylarga masjidga kirganda o'ng oyog'ini qo'yiladi. Chap oyog'ini qo'yib a'uzu billahi minal khubuthi val khaba'isi degan duoni o'qiydi. Erkak u urg'ochi iflos shaytonlardan Allohning nomi bilan panoh so'rayman degan duo. Mana shu qo'rg'on bo'ladi. Ya'niki insonni o'sha yomonliklardan saqlaydigan qo'rg'on sifatida duo o'rab qo'yadi inson. Başka vaxtlarda ham şunu qiladi. Uyquya yotganda ham duosi bor, o'qiydi. O'sha chorqulni o'qiydi, oyatul kursini o'qiydi, o'ziga dam solib yotadi. Ko'chaga chiqayotganda ham shuni qiladi. Başka vaqtda ham mana shu, ya'niki o'zini sog'ligini saqlab turishni Allohdan so'rab, iltijo qilib duolarni o'qib yuradi. Bunday duolarni tahassun duolari deyiladi. Ya'ni qo'rg'onlashish qo'rg'onlanish duolari. Har xil bemorliklardan boshqalardan duolar qo'rg'on bo'lib bandani o'rab tursin, Alloh bu bandani sini sog' salomat qo'ysin degan ma'noda. Endi bandachilik bo'ladi. Bemor bo'lish misol uchun ba'zi vaqtlarda foyda ham bo'ladi. Taqvodor ibodatini qilyapti, Allohning yo'lida sidqidan yuribdi, bemor bo'ldi. Bo'ladi. Ehtimol ko'proq bo'ladi. Lekin bu sharaf. O'sha bandani yana savobini ko'paytirish uchun Alloh taolo shuni qiladi. Betavfiq, ibodatsiz, nobakor banda bemor bo'lsa, unga ogohlantirish bo'ladi. "Voy, shunda yura olmaysan, anaqa yura olmay qolishing bor. Allohni esingga olgin" degan bo'ladi. Ana o'shunday paytlarda, demak, haligidaqa tabiblar bizga
bizi boyunca, ilmimiz boyunca siz sağsız dese, özü, özüge dam salışını başlaydı. Ana endi dam salıp, dam salıp, umutsuz buldu, duası kabul olmayaptı. Şunda bir ahli sağlık, takvadar din kardeşiden özüge dua soraydı. Dam salış degeni duanı bir türü. Bir türü. Şunaka ben bir marbab kaldım, başka buldum, özüm urunu yapmanı, Allah özünün hikmetine özü biledi. Hazırca şu, bana tasir kımayı tırıptı, siz bana bir dua kılın, dam sap koyun dese, haligi ahli sağlık, ibadetlik, pakize, duası kabul buluştan umudbar bugün Müslüman insan, bana bir din kardeşim, nakış bubdu, bimar bubdu, Allah ben şunu hakika dua kılaman, sen özün şu dualarını bunu hakkıda kabul eylegin degen niyet bilen, o şey sünnette kürsatırken, şeriyette kürsatırken sureler, ayetler, dualarını okup dem salıdı. Dem salış, duanı bir türü. Yani Müslümanlar öz din kardeşlerine sağlık sorup dua kılışını dem salış deyildi. Ana dem saldırırken adam, Allah, bana bir din kardeşim, duası kabul buluştan umut var olan bir insan, bendeyim, menge şifa sorup dua kılıyordu. Şu adamın duasını bana hakkımda kabul kıyayım degen niyetle duruş gerek. Ana oşanda bu narsa payda buladı, hayırlı buladı. Allah haligi duanı kıpkasa, demek ruhi manada bir tüşküldüke tüşkan insanga Allah özü şifa veredi. Demçilikini kesip kılıp alışka ruhsat yok şeriyette. Üyüge navbat koyup, saatini tayin kılıp, guruh kılıp okup, yakka kılıp okup, başka kılıçlarga deme yok, ruhsat yok. Adli yürsün, haligi umut var bugün de deme kısın. Min absus ki hazır her kıl halatlar şuna kadar köp. Saudiye'de, bunlar şuna kadar köpeyip gitti ki, ahırı devlet ilacını kılalmayı 2 yıl aldın, katta her mahallege alakada guruh düzdü. Bitte dini alim, bitte mürşeplerini vakili, bitte İçki işlerinin vakili, bitti tibbiyatının vakili kılıp 5-6 kişilik her mahallede ne makalda? Guruh tüzüp uyumayı yürüp karıştı. Anadolarını uşap şarmanda kılıştı. Madine-i Munavvara'nın özüden 260'dan artık şarlatan çıktı şuna kadar. Azayim Han çıktı. Bir şehirden, Resulullah'ın şehirlerinden. Başka yerlerden kotar kotar. Ben televizyonda özüm gördüm. Bana ağayınlarım onların şarmanda kılıp yapırışı yaptı. Anakar elige diplomat partilerde içindeki saçlarını salışı olgan, bir nesalarının tırnağlarını kıygan alıp kursattı. Bana falancı nümanikiden şular çıktı. Bu ne bu? Bu Müslümançılık'a doğru kemiği diyor degen geplerini kılıştı. Hani bizi gözümüz açık buluş gerek. Buna kadar nesalarının umumlu adamlarımız tan amaslığı gerek. Bemar mı? Tabipke barsın. Ve şeriatı kürsetkenlerini kısın. Ana oşende inşallah yakışı buladı. Demek bemar şifa tapadı. Cemiyet fayda kuradı. Halide kılıp behuda pullar o, umurlar o, anlar o, zihinler kayıp bulmaydı. Hamması cahide buladı. Ana şu narsalarını biz yakışı buluşumuz, amal kılışımız gerek. İnşallah bunu kılamız. Ve kılı yapmaz ha. Ben Saudi'de bugün gapını alakıda ettim. Çünkü köpçülük şu Saudi'ye karab nimakla dağılar var. Bana. Bana bir ağaynım demek üniversitetini dekanı aytıveri yaptı. Bir tersi çıktı deydi. Düseyle adamlar yakışı okularmıştı. Koyular o bu düsek unaşmadı deydi. Ahırı katta stadyonlarda hani daka spor zalları var o. Çünkü o şakan katta maydanlarda kıladağım oldu deydi. Adamlar rasa toplanadı deydi. Onunca çoğur hani targıbatçıları rasa pişirip duradı adamlarını. Rasa kütürerek hani o. Adamlar nihayette intik boğanda acayip numaralarını kıyıp çıkardı deydi. Ortadan onunca ketişke yol koyup koyulgan. Bu yakıda yardımcıları katta karton kutularını kütarıp aladı deydi. Pul taşalandı onunca. Şimdi yürüp varıp bana bir katarga süpüdürerken. Bu yağıga bitti süfdürerken. Bu yağıga otup nooo narakı barat deydi. Hani ki kutular tuladı bargınca. Kim bu yağıga karab durup türüyler deydi. Dese adamlar gurur etip türedi. Türgenler tüzeldi kete uğruylar deydi.
o'tirganlar qolar ekan, ularga yana dam solar ekan. Shunaqa bo'lib, hamma yoqqa deydi, gap to'lib ketdi deydi. Keyin qarasak, uni nomidan shirkatlar ochilyapti, savdo tijoratlari yuryapti, boshqa bo'lyapti, nomi hamma yoqqa mashhur bo'lib ketdi deydi. Hayron bo'lib turdi, bir kun televizorga chiqib, kechirasizlar, men gunoh qilibman, shariatda yo'q ekan bu, uzr so'rayman dedi. U shirkatlar bitib bo'lgandan keyin. O'zimizda ham shunaqalar kichkinalari bor. Uja undaqa stadionda bo'lmasa ham bo'lgan. Mana shunaqa narsalarga aldanib qolmasligimiz kerak. Musulmon odam oqil bo'ladi. Ilm asosida, dini asosida qilinadi. Inshaalloh yanagi suhbatlarda bizi dinimizda tip qanday o'rin tutgan, nima bo'lgan, ularni ham Alloh qodir qilsa gapirib o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo bu ma'rifiy suhbatlarimizni o'zimizga foydali qilsin. Bundan o'rnak olib dinimizni ko'rsatmalariga to'g'ri amal qilib, sog'-salomat, bus-butun, eson-omon yurishimizni Allohning o'zi nasib qilsin. Noto'g'ri, noshar'iy ishlar bilan xalqni aldayotganlarga ham Alloh insof tavfiq bersin, rushdi hidoyat bersin. Xalqimizni ma'rifatini oshirib, sog'liq borasida dinimizda ko'rsatilgan tibbiyotni yaxshilash, tibbiyot orqali davolanib sağ olup Allah'ın ibadetini kılıp barışta Allah'ın uzu yardımcı olsun. Ve sallallahu teala ala hayrı halkı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselam ala Resulillah. Allah biz aciz bendelerin özünü dua kabul boladigan büyük Ramazan ayında, dua kabul boladigan Ramazan keçelerde, dua kabul boladigan mesken özünü beytlerinden bir uy bulmuş bu mübarek mescitte, dua kabul boladigan Müslümanlar cemaati içide türüp va duo qabul bo'ladigan xatmi Qur'ondan keyingi lahzalarda turib o'zimizni ojizligimizni yuzaga chiqarib o'zinga xorligimiz, zorligimiz, xokisorligimizni yuzaga chiqarib duolarimizni qabul qilishingdan umidvor bo'lgan holimizda o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Ya Rabbal alamin, bu ojizona duolarni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Hozirgina nihoyasiga yetgan xatmi Qur'onni o'zing Parvardigora qabul aylab, ajrini, savobini ko'paytirib bergan. Xatmi Qur'onni tashkil qilganlar, xatm qilganlar, xatmda turganlar, ishtirok etganlar, barcha-barchalariga bu xatmi Qur'onni har bir harfini alvon-alvon minglab, millionlab savoblarga boy qilib, hammalariga ajr savob qilib bergan. Alloh taolo bedorlik bo'lib qilingan bu xatmi Qur'onni o'zing qiyomatda barchalariga shafoatchi bo'lishini, hammamizni o'zingning oldingda shafoatchilik qilib bedor bo'lganligimiz tufayli Qur'onni xatm qilganimiz sharofatiga jannatga yetaklab kirishini o'zing nasib etgan. Alloh ushbu xatmi Qur'onni uyushtirgan imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavarilari, masjid hay'atlari, masjid qavmlari, bu xatmi Qur'onni uyushtirishda hissa qo'shgan barcha mu'min va mu'minatlarni hammalariga ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan. Doim shunga o'xshash xayrli ishlarga bosh-qosh bo'lib, o'zini roziligini topib, ikki dunyoni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishlarini nasib etgan. Alloh mu'min xalqimizga o'zini kalomingni muborak Ramazon oyini kechalarida avvalidan boshlab oxirigacha go'zal tarzda
chiroyli qilib, tajvid qoidalariga binoan o'qib eshittirgan zabardast qorimiz, muhtaram qori domlamizni o'zing ibodatlarini dargohida qabul aylagin. O'zlarini hifzi himoyangda asragin. Zehnlarini yana ham o'tkir qilgin. Hafizalarini yana ham kuchli qilgin. Va ko'p yillar davomida Parvardigora elda, yurtda, xalqda mo'min musulmonlar ichida Qur'oni Karim nurini taratib borishlarida yordamchi bo'lgan. Bu kishini tug'ib katta qilgan, o'qitib qori qilgan ota-onalari va ustozlariga izzat tojini kiygizgan. Parvardigor olam, o'zingdan yolvarib so'raymiz. Bu zabardast qori domlamizni xalqimizga qilayotgan xizmatlari bo'yicha ajringni, savobini ko'paytirib bergan. Xalqimizga esa bu kishini qadrini bilib, duolarini olib, ulardan doimiy ravishda hozirgiga o'xshab foydalanib borishini nasib etgan. Alloh Ramazoni muborak sharofatidan, xatmi Qur'on sharofatidan, elimiz, yurtimiz, xalqimiz, jamoatimiz boshidan o'zingni rahmatingni nozil qilgin. Mag'firatingni nozil qilgin, barakotingni nozil aylagin. Parvardigor, o'zingdan yolvorib so'raymiz. Bemorlarimizni barchalariga shifoi komil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson aylagin. Musofiri borlarning musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarning hojatini ravo aylagin. Farzand talablarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm talabdagilarga ilmi ladun, ilmi robboni bergin. Parvardigora, kasbkordagi azizlarni barchalarini kasblariga, korlariga baraka bergin. Halol rizq bilan rizqlanishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Turmushlarini farovon qilgin. Dasturxonlarini to'kin sochin qilgin. Doimo o'zingni ne'matlaringga shukrni o'rnida qo'yib, yaxshi bir holatlarda yashab borishlarini nasib etgin. Alloh hozirda iltijo bilan, qalblari to'la iymon bilan, ko'zlarida yoshlari bilan o'zingga umidvorlik qo'lini uzatib turgan aziz bandalaringni Parvardigor hifzi himoyinda asragin. Doimo xayr barakada bardavom bo'lishlarini nasib etgin. Ramazonlarga qayta-qayta erishtirgin. Bugunga o'xshagan xatimlarga musharraf qilgin. Umrlari barakotli bo'lishlari, oxiratlari go'zal bo'lishini hammalariga Parvardigor o'zing nasibi ro'zi qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. O'zing ushbu tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minotlarni bahramand aylagin. Xususan ushbu bizning diyorimizdan o'tgan azizlarimizni, ushbu dahadan o'tgan mu'min musulmonlarni, bu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlarni, hozir masjidni tutib turganlardan, masjidda ibodat qilib o'zingga qo'l ko'tarib duo qilib turgan bandalaringdan o'tganlarini bahramand aylagin. Alarni g'ariqi rahmat, shoistayi jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin.
özlerinin imanları, ibadetleri, amali salihlerini hamroh qilib, ularni yo'qlab qilayotgan biz yori do'st mu'min musulmon birodarlarining duolarimizni haqlarida qabul aylab, oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sababchi qilgin. Alloh ya robbal alamin, o'zingdan yolvarib so'raymiz, ushbu Qur'oni Karimni biz tirik mu'min musulmonlarni barchamizga o'zing bu dunyoda hidoyat chiqirgin, oxiratda shafoat chiqirgin. Yo'llarimizni Qur'on nuri bilan munavvar aylagin. Qur'on ta'limotlariga amal qilib, baxtga, saodatga erishib, o'zingni roziligingni topib, oxiratda ham jannatni egalaridan bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh bu masjidni obod qilishga hissa qo'shayotgan azizlarimizni, imom domlamiz, noiblari, bu masjid hay'ati a'zolari, mutavallilari, hamma-hammalari, qavmlarini o'zingni uyingni obod qilish bo'yicha qilayotgan ishlariga ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Yana bir yaxshilik qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, ularni himmatiga himmat qo'shgin, g'ayratiga g'ayrat qo'shgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz, bu azizlarimizni hammalarini umidlari o'zingdan. Parvardigora, tilamoqchi bo'lgan tilaklari bor, ularning barchalariga tilaklaridan afzalini bergin. So'ramoqchi bo'lgan so'rovlari bor, so'rovlaridan eng ulug'ini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini qabul aylagin. Hammalarini, oila a'zolari, bola-chaqalari, qavmi qarindosh, yor do'st birodarlari bilan sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli balo-ofatlardan, xavfi xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh barchalarimizni kelasi Ramazonlarga ham shodu xurramlik, sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlikda qaytadan yetib kelib, bugungandan yanada ko'p bo'lgan holimizda, yanada baxtiyor bo'lgan holimizda o'zingni ibodatlaringda birgalashib ishtirok etishimizda o'zing ta'minotchi bo'lgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz, er yurtni tinch-omon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin, barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Alloh ya robbal alamin, o'zimiz xor tutgan holimizda qo'llarimizni ojizona o'zingga uzatib duo qilmoqdamiz. Farzandlarimiz, yoshlarimizni hammalarini o'zing hifzi himoyangda asragin. Ularni sog'-salomat, tinch, omon, butun unib o'sib borishlarini ta'minlagin. Ularni barchalarini, rizqlarini, ulug' martabalarini baland qilgin. O'zingni yaxshi taniydigan, ibodatingda sobit qadam bo'ladigan, diningga ixlos bilan amal qiladigan, o'zingga suyukli bandalardan bo'lishini, payg'ambarimizga suyukli ummatlardan bo'lishlarini nasib etgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.